Agar ayol kishi yig'laganda so'zlasa, rost so'zlaydi. Alloh azza va jalla Qur'onda marhamat qilib aytdi: "Waja'u abahum 'isha'an yabkun." Yusuf alayhisolamning aka-ukalari ota-onasining oldiga yig'lagan holda kelishdi. Bu joyda Alloh azza va jalla yolg'ondan yig'lagan erkak kishilarning qatoriga hargiz ayol kishini qo'shgani yo'q. Chunki ayol kishi yig'laganda kuydiradi. Uning mahzun ko'z yoshlari go'yoki vulqondek otilib chiqadi. U paytda so'zlasa, rost so'zlaydi. Chunki u so'zlarga uni undagan narsa uning aqli emas, balki qalbidir. U paytda o'zini vujudini, o'zini aslini ifodalaydi. Haqiqatan ham ayol kishi o'zining chekkan azoblarini ko'z yoshlari bilan